ozgincha qarz bo'lib boshqa bo'lib keyin Rossiyaga kelib qoldim. Sizdan просто olib ketib turib, Ozon platformasiga shuni joylab turib, biriga bir foyda qilyapti. Moskvada 3 oy ishlab ko'rdim bitta sexda. Oyligi meni qoniqtirmadi. O'zbekistonda ham tikuvchi bo'lgansiz, chunki birdan bunaqangi professional etik tikolmaydi hech kim. Shunchaki miyamda hisob kitob qilardim, hozir esa qanaqadir faktlar bilan, faktlar aniqlik shunday bilan. shunday. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Sof akademiya jamoasi. Eslasanglar, bundan 4 kun oldin men bir video chiqargandim. Video ham qanday? Istoriya qo'ygandim Telegramga. Bitta opamiz Sof akademiyada o'qib chiqib ketib, o'zi bizneslarini yo'lga qo'yaptilar. И materiallar O'zbekistondan zakaz qilib, o'zi tikish sexini o'zi yaratib, o'zi ishlab chiqaruvchi bo'lmoqchi, ya'ni производитель bo'lmoqchi. Xo'p, do'stlar, mana shuni reaksiya qoldirsanglar, mana shuni men sizlarga batafsil kattaroq video qilib beraman. Opamiz oldin qanaqa ish qilganlar, qanaqa biznes qilganlar, и bu azon sistemasiga qayerdan qiziqib qoldilar. Xo'p, Sof akademiyada qanday o'qidilar? Xo'p, o'qishlar to'g'risida ma'lumotlar и mana shu biznes sohasiga qancha pul sarmoya kiritdilar, hammasini sizlarga men batafsil video qilib beraman degandim. Xo'p, bugun opamizga telefon qildim. Opamiz bugun vaqtlari bor ekan, bugun borishga qaror qildik, do'stlar. Xo'p, и men shuni ham video qilmoqchimanki, ya'ni azon sistemasida mana shu o'zimizda aka opa yoki muhojirda yurgan mana shu insonlar kim mana shu biznes qilishga, onlayn tarzda biznes qilishga qiziqsa, bu juda полезный bo'ladi deb o'ylayman. Xo'p, do'stlar, biz yetib keldik. Xo'p, uylar narigi tomonda, xo'p, ko'cha tomoniga o'tib olamiz. Xo'p, videoni kuzatishda davom eting, do'stlar. Biz keldik opamizning uyiga. Xo'p, domlarni arasidan, ya'ni hech qanday bir ishxonani arendaga olmagan yoki bir pomeshcheniyani arendaga olmagan, o'zini uyidan, ya'ni bir xonali xona snimat qilgan, o'sha xonani o'zida boshlanishiga xo'p, o'sha tikishlarni olib boryapti. Keyinchalik o'zi savdolarga chiqib, bizneslar o'zi rivojlangandan keyin, anundan keyin xo'p, o'zi qandaydir pomeshcheniya ochib, bir mashinalarni ko'paytirib, keyin ishchilar olib, bemalol o'zi yo'lga qo'ysa bo'ladi bu narsani. Xo'p, ketdingiz o'ylariga kiramiz. Biz opamiz uyiga kelib oldik. Bir qator endi suhbatga tutamiz. Opamiz, assalomu alaykum, opa, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi ishlar bilan? Rahmat. Bizneslarni boshlab oldingizmi? Xo'p, endi o'tgan safar kelgandim, bir qator istoriya qo'ygandimda hammaga qiziq bo'ldi, ya'ni reaksiyalarini bildirdi. Xo'p, endi bizani mana shu o'zbek auditoriyasi ham faqat mehnat uchun tug'ilmaganki, mana shu ishlab chiqarish, bizneslarni yo'lga qo'yish ham, xo'p, bemalol qo'ysa bo'ladi mana shu Rossiya territoriyasida ham. Xo'p, buni isboti bitta siz manakida, premier aksiya bo'ladi. Xo'p, endi shu narsa insonlarga qiziq bo'ldi. Xo'p, materialni qayerdan zakaz qildi, qanday zakaz qildi? Bunga qancha sarmoya tiksa bo'ladi, qanday qilib sotsa bo'ladi, mana shu haqda ozgincha ma'lumotlar bersak, xo'p, o'zimizda o'zbek auditoriyaga. Bir boshdan kelsa, endi bir boshdan qiziq bo'ladi-da insonlarga, to'g'ri ma'lumot bo'ladi. Xo'p, O'zbekistondan boshlasak, O'zbekistonda ham tikuvchi bo'lgansiz, chunki birdan bunaqangi professional tikyo tikolmaydi hech kim. O'zimni soham, o'zim pashta 15-20 yilcha bo'lib qoladi shu sohani, nonini yeb yurganimda. Tikish sohasini. Tikish sohasini. O'zbekistonda ham ishlab chiqarish qilganman. Nima, O'zbekistonda ishlab chiqarish qilgan bo'lsangiz, nima O'zbekistonda qilib yurmagansiz? Endi o'zimizda boshlanishiga men kredit olib, joy arendasi, keyin kichkina joydan boshlaganim uchun nima desam bo'ladi, masshtabni sotish nimalariga uncha-muncha ham tajriba bo'lmagan. Shuni hisobiga mashinkalar, hamma narsa kredit bo'lgan. Оборотga pulga ham bo'lsa, bir marta tikishga оборотga pulim bo'lgan. Keyin aylantirib оборот qilib ketishga qiynalib qolganman. Shu sababli yurg'izib ketishga qiynalganim uchun ozgincha qarz bo'lib, boshqa bo'lib keyin Rossiyaga kelib qoldim. Shu sababli qarzlar. Xo'p, do'stlar, mana shuni biz ma'lumotga kirib ketish kerak. Hech qachon biznesda kredit bilan boshlamaslik kerak deb o'zi. Chunki eng оборотga chiqaman deyotgan payt kredit vaqt kelib qoladi, uni to'lash kerak. Shunda, xo'p, kredit bilan hech qachon yoki qarz olib o'z biznes boshlamaslik kerak. Uchun sharoitni birinchi to'g'irlab olish kerak ekan, undan keyin biznes boshlasa yaxshi bo'lib ketaveradida. Xo'p, keyin уже Rossiyaga chiqdingiz. Xo'p, Rossiyaga сразу Питерга kelmagansiz, to'g'rimi? Yo, Питер kelmadingiz сразу. Shu birinchi Moskvaga kelganman. Moskvada 3 oy ishlab ko'rdim bitta sexda.
oyligi meni qoniqtirmadi. Keyin endi o'zimga yarasha hunarim, o'zimga yarasha bunda undan ham ko'proq pul topishimga ko'zim yetgan uchun professional o'qituvchisiz o'zi. Keyin u oylikka qoniqmadimda уже Peterdan ish topdim. Keyin Peterdan ish topdimda keldim bu yoqqa. Xudoga shukr, qarzlarim qutulib, keyin ishlayotgan seximda uncha-muncha tajriba orttirdim. O'zimni kamchiliklarimni, nimalarda xato qilganimni, aynan brend adejdada ishladimda. O'zlarini, brend tikkanman. Yo, men bu Peterga сразу kelgan paytingiz, сразу bu mashinkalarni sotib olib, сразу uyga keldib, shida tikish boshlab yubordingizmi yoki qanday? Yo'q, yo'q, birinchi ishxonaga joylashdi. Ularda o'zlarini nimasi brend adejda chiqaradi, o'zlarini nima magazini bor edi Peterda, Moskvada. Uje ishlab, o'zimni kamchiliklarim, hamma narsani shu yerda o'rgandim. Ya'ni opt olganda siz 2 yil ishladim bitta joyda. Keyin oyligim kam edi-yu, lekin menga ish jarayoni, ishlayotgan, ishlab chiqarayotgan narsalar hammasi ertaga men uchun kerak bo'lishini bilganim uchun oyligi kam bo'lsa ham qanoat qilib shu yerdan ketmadim lekin. To'g'ri. Keyin asosda men ulardan so'radim, men yana ko'proq ishlashni xohlayman, ko'proq oylik olishni xohlayman deb nima qilsam, uyimga agar sharoit qilsam, mashinkalar olsam, ish soati kam edi-da u yerda 6 dan 9 gacha edi. Endi ertalab 9 dan kechqurun 6 gacha, 6 dan keyin bekormanda, uyga kelaman. Endi bilasiz, hammamiz ham pul uchun kelamiz. Keyin ularga shunaqa tavsiya qilgandim, mashinka olsam uyimga ham ish berasizlarmi deb. Keyin xo'p, mayli dedi. Keyin shu sharoitlar qildim. Keyin uyingizga olib kelib berib yurdim. Keyin ular uyga ham ish beradigan bo'ldi. Keyin charchab qolganingizcha ishlaysiz deb yurdi, nima xolos. Uydagilar sog'inish hamma narsani biz keyin ishdan olamizda. To'g'ri. Mana shu hozir o'sha oldingi tikkan joyingizdagi materiallarni xo'p siz tikib jo'natganingizda ular Azon platformasida sotadimi, endi qayerda sotardi ular yoki o'zini magazinlari bormi? Ha, o'zlarining magazini ham bor. Keyin Azon Valbirsda sotadiganlar bilan ham asosda kengayib ish olib boshladim. Azon Valbirsda. Ha, keyin sexdan chiqib ketdim. Keyin uyda o'tirib faqat uyda tikadigan bo'ldimda. Keyin Valbirsda sotadigan, Azon faqat Valbirsda sotadiganlar bilan ishladim. Xo'p, keyin mana shu tuyg'u paydo bo'lganda, значит, siz keyin qarasam, ulardan olayotgan oyligimdan ko'ra yana o'tirib odamga nima desam bo'lar, g'oya keladi-ku. Shu narsani o'zim chiqarsam qanday bo'lar ekan dedimda. Keyin sizlarni nimalaringizni ko'rdim. Ha, bu sohani o'rganish uchun nima qilish kerak debki, o'quv kurslarini o'rganib chiqdim. O'quv kurslari bor ekan, Azonda men ham sotsamchi dedim. Keyin shu g'oya o'zi paydo. Xo'p, o'sha mana shu oldin nima tikib berardingiz o'sha Azonda yo Valbrusda sotayotgan insonlar uchun? Rabochi forma bilan, rabochi formani shimi, bir mana shu bitta rabochi komplekti necha pulga bitardi? Siz o'zingiz necha pulga tikib berardingiz? Material ularda, faqat siz tikib berasiz-da, to'g'rimi? 700 ga men bitta tayyor kiyim tikib berardimda, uni ishi endi o'ziga yarasha ko'p. Xo'p, ular necha puldan sotardi Azonda oladigan bo'lsa o'sha? 2,5 ming, 2800 dan sotardi bittasini. Biriga bir pul qolyapti-da. И sizga sizdan просто olib ketib turib Azon platformasiga shuni joylab turib biriga bir foyda qilyapti. Siz ba'zi mehnat qilyapsiz lekin men mehnat qilib shuncha foyda ko'rmayapman, lekin ular yaxshigina foyda qilyapti. Shundan g'oya kelganda o'zi to'xta o'zim sotsam qanday bo'ladi degan. Endi men o'zim shu sohani avval bilmas turib ham qilganim uchun keyin o'yladimki, shu sohani chuqurroq o'rganaman, marketing sohasini, sotishini ham. Keyin hisob kitobini endi bichish tikishlarni o'zim bilaman. Bitta kiyim qanchaga tushadi, sotilishi qancha. Shunchaki xomashyo o'rganib chiqdim-da. Xo'p, hozir siz birinchi mana shu Azon sistemasini o'rganib chiqdingiz. Xo'p, Sof akademiyada o'qidingiz. Xo'p, endi o'zga yarasha, xo'p, qani nimalarnidir oldingizmi? Nimadir, xo'p, bormi bilim, endi kamchiliklar bormi? Xo'p, shularni ham ozgincha tushuntirsangiz. Xo'p, aytsa. O'qidim. Xudoga shukr, ya o'qish jarayoni yaxshi bo'ldi. O'zimga bo'lgan ishonchim oshdi, birinchidan. Ikkinchidan avval masalan nima desam bo'ladi?
shunchaki miyamda hisob kitob qilardim, hozir esa qanaqadir faktlar bilan, faktlar, aniqlik bilan, aniqlik yo'l ko'rsatib berar ekanlar odamga. Shunday do'stlar, ne to'shto, mana shu faqat mana shu o'zbek auditoriyasi albatta faqat Rossiyaga ish uchun emasda, bemalol biznesini yaratsa ham bo'ladi insonlar kelib turib. Iloji yo'q narsani o'zi yo'qda, bemalol ilojini topaman degan inson mana shu bemalol biznes g'oyani o'ylab chiqib, shuni ilmiy tomonlama yondashsa qilsa bo'ladigan bizneslar. Xo'p. Do'stlar, ne to'shto, mana shu Sof akademiyada xohlagan joyingizda bilim olib, mana shu bizneslarni yo'lga qo'yinglar do'stlar. Faqat biz ham Lyosha akani, Andrey akani qo'lida ishlash uchun kelmaganmiz-da. To'g'ri. Xo'p, shuning uchun albatta o'zini biznesi bo'lsa yaxshi. Luba, i yana marketing sohasiga kiritganingiz bu xo'p, endi bu sizni tikish azguncha sizni konishni boshlanishiga o'zingiz boshlayapsiz buni. Xo'p, marketingga kirib olganingizdan keyin albatta bu ishchilar olinadigan jarayon bu, chunki bir o'z uspid qilmaysiz. Buni ham azonni boshqar, kerak bo'ladi. Ha, azonni boshqar, i buni prodajiga olib chiq, hammasiga albatta. Xo'p, i nimasiga keladigan bo'lsa, O'zbekistondan materiallarni zakaz qildingiz-da, to'g'rimi? Sразу boshlanishiga O'zbekistondan zakaz qildingizmi yoki xo'p, birinchi bidan olib turib, keyin O'zbekistondan qilyapsizmi? Yo'q, men hisob-kitob qildim materialni, ham O'zbekistonda materiali o'zi Rossiyaga, Turkiya bilan O'zbekistondan kirib kelar ekan material. Paxtalik materiallar o'zi. Keyin ko'proq talab O'zbekistonning paxtasiga talab kuchli. O'ta kuchli to'g'ri. Keyin men O'zbekistonda tanladim. Turkiyadan kelgan matolar bor joyiga ham ko'rdim. Matolarni nima skladiga borib ko'rdim. Narx-navo ham O'zbekistondagi kela yo'l puli, hamma xarajati bilan menga arzon tushdi-da. Lekin kutiladi. 14 kun, 15 kunda material yetib kelyapti. Kargo bilan. Kargo bilan yetib kelyapti. Kargolar ham hammasi yaxshi, ishonarli. O'zlari u yoqdan jo'natib berib, bu yoqdan kutib oldim. Yaxshi ishlasa bo'ladi. Shu hozircha endi boshlab oldik. Boshlab oldingiz-a? Birinchi martaga uji men pul tikib boshlab oldim. Xudo xolasa, xo'p, endi bular uji bitish jarayonida uji bitmay qoldi shekilli. Savdoga endi uji kiramiz. Endi savdoga nasib chiqamiz. Xo'p, do'stlar, bu opamiz yaqinda uji bitirdilar, chunki bir oycha bo'lgan yo'qdi, hali bitirganimizga, to'g'rimi? Yo, bir oy bo'lgan. Yo, bir oy bo'lgan. Xo'p, shu endi plus minus bir oycha bo'lib qoldi-da, plus minus. Xo'p, bir oycha bo'lib qolgan bo'lsa ham, bu arada material kutdingiz, xo'p, endi tikishni boshladilar. Xo'p, сразу savdoga endi chiqadilar. Xo'p, biz tomondan bo'ladigan har qanday poddeshka bo'ladi. Конечно, обязательно, xo'p. Do'stlar, bu yerda bitta taklif, bu nima ham qilib ketsa bo'ladi. Xo'p, mana shu O'zbek auditoriyasi ham hozir biznesga mana shu Azon, Valbers platformalari, Yandex platformalariga normal kirib boryapti-da. Xo'p, bular uchun bitta taklif manaki. Mana shularni hammasini xo'p, O'zbek auditoriyasi Moskvadagi Sadovat, Lublino yoki Yuzhniy Vorota nomidan oladi, optiklardan oladi. Primerni bularni narxi optiklarda, xo'p, 2000 ga yaqin, mana shunday atrofda-da. Xo'p, do'stlar, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Opamiz agar mana shu Yandex da yoki mana shu xo'p, Azon platformasida, Valbers platformasida ishlayotgan bo'lsa, xo'p, opamiz yetkazib bera oladi. Ya'ni ishlab chiqarishi o'zlari yo'lga qo'ygan, bemalol hozir odam izlayaptilar, bir ikkita odam o'qtarib qo'ygan, professional inson izlayaptilar. Xo'p, professional tikuvchilar bir ikkita topilsa, xo'p, shu narsani ham yo'lga qo'ymoqchi, ham parallelni ishlamoqchi, optim narxda ham sotmoqchi va mana shu Azon platformasida, marketing platformasiga o'zi ham savdo qiladi va o'sha boshqa insonlarga ham yetkazib berishga qurib yetadi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Agar sizlar xo'p, mana shu onlayn platformalarda sotayotgan bo'lsanglar, xo'p, aqlarini lechkada gaplashaveramiz. Xo'p, kelishtirib arzon qilib beraman o'zimizni nimalarga. Auditoriyaga. Ha, mana shu do'stlar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, hech qanday ana joy yo'q. Manaki materiallar prosta mana bunaqa bodilar tikilyapti hozir. Men materialni ko'rib prosta nimada, nima desam ekan. Hali katsi, o'ta katsi endi-da. U material ham dahshat, normalni. Xo'p. Shunday do'stlar, bemalol aloqaga chiqaveringlar. Mana bu materiallar o'ta chiroyli, fasoni ham chiroyli, ma'lumi. Razmerlari qanday? Oversize, oversize-da bu, to'g'rimi? Stil oversize, razmerlarini
qanaqa razmer olmoqchi bo'lsa kelishib ishlayveramiz. Bo'ldi. Do'stlar, razmerlari bemor bor. aloqaga chiqaverasizlar. Opamiz o'ta professional tikuvchilar i o'shanga yarasha professional bir ikkita tikuvchi olmoqchilar i mana shu platformadagi ishlayotgan insonlarga yetkazib ham bera olamiz. Xo'p. Qo'lidan ish keladigan tikuvchi qizlar bo'lsa ham bemalol murojaat qilsa. Mana ish bilan ham ta'minlab qo'yaveramiz. Do'stlar, agar kimdir professional tikuvchi bo'lsa, materialni uyigacha yetkazib beraman. Mana shu Peterda bo'ladigan bo'lsa, uyda tikadigan tikuvchilar bo'lsa, uyiga yetkazib ham beraman. Materialni uyiga yetkazib. Material to'pa to'g'ri. Materialni uyiga yetkazib beradilar, i bitgandan keyin o'zlari ham olib kelaveradilar. Do'stlar, normalmi? Xo'p. Opa, keyin yana nimalarni so'ramoqchi edim sizdan? Mana bu Xo'p, mana shu O'zbekistondan material zakaz qilganingizda, xo'p, boshlanishiga endi bu ham nimaya? Endi insonlar uchun ozgincha sarmoya. Qancha sarmoya bilan kiryapsiz bu temaga? Boshlanishiga men materialni o'ziga 2,500 dollar sarfladim-da endi. Endi bu materialni o'ziga, xo'p, siz tikuvchi bo'lganligingiz uchun faqat materialni o'ziga sarflayapsiz. Endi tikuvchi materialni o'ziga, ishchi kuchi hali men ishchi kuchiga sarflamadim bu. Chunki o'zingiz tikyapsiz. Ha, o'zim tikyapman. Menga shu tomonlari vegetni bo'ladi. Vegetni bo'ladi. Qulay bo'layapti hozircha. Yaxshi. Xo'p, do'stlar, bitta kiyib ko'rdim. O'zim qanday turyapti, kostyumasi qanday ekan deb kiyib ko'rdim. O'ta yoqdi menga. Kostyumasi prom zo'r. Xo'p, bitta razmer menga bo'li menni. Ну, нормальный. Хоп, do'stlar, mana ki, bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Hop. Kostyumasiga gap yo'q. Hop, i kapshonkalari ham prom normalni. Hop. Normalni modasi ham prom zo'r. Hamma tomonlama yoqdi kostyumasi, i qolgan hamma joyi normalni. Sizga biz omad tilaymiz. Omad ishlaringizga rivoj, xo'p, mana shu boshlagan ishlaringiz doimiylik bo'lsin, barakali bo'lsin. Xo'p, mana shu Sof akademiyadan qanaqa poddeshka kerak bo'lsa, biz qo'ldan kelgancha poddeshkada bizlar. Xo'p, mana bu insonlar, mana ko'rib turgan insonlar aloqaga chiqsa, bemalol sizga yetkazamiz xabarlarni hammasini, telefon nomerlar. Endi misol kimdir tikuvchi bo'lishi mumkin professional, ular aloqaga chiqadi. Kimdir azonda sotayotgan bo'lsa, xo'p, men ham sotgizim kelyapti desa, xo'p, bemalol ularga ham yetkazib beraveramiz. Xo'p, shuni sizga omad, opa, millionlardan oborot qiling, xudo xolasa. Do'stlar, inshaalloh buni nima uchun video o'yin bo'lib videoga oldik? Xo'p, xudo xohlasa, bu boshlanishi, albatta boshlanishini video qildim. Inshaalloh oborotga chiqib, yaxshi natija ko'rsatayotganlarini ham inshaalloh albatta video qilib ko'rsataman. Do'stlar, bizadan uzoqlashmaysizlar. Sof akademiya har doim sizlarga yaxshi ma'lumotlar berishda davom etadi. Salomat bo'linglar, o'rtoqlar.